Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Ko'rayotganingiz siz tarixni bilasizmi ko'rsatuvi. Bu ko'rsatuvning ishtirokchilari esa tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz, ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning eng gavjum joylaridan biri talabalar shaharchasidamiz. Bu yerda ko'rishingiz mumkin asosan turli sohalarda o'qiydigan talabalar qatnashmoqda. Biz esa bu yerdagi yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini siz bilan birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasizmi? Qani ketdik. Tayyormiz mi? Keling, mana shu qizlarni olaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qaysi universitetda o'qiysizlar? Milliyda yoki? Bizda kollej, mana madaniyat kollejida o'qiyapmiz. Madaniyat kollejida. Voy, juda ham yaxshi. Madaniyat kollejida o'qiydigan qizlar aynan bu savollarga to'g'ri javob berish kerak. Xo'p. Ketdik unda, xo'p. Alisher Navoiy kim? G'azal mulkining sultoni. Shohosha, shoir. Yo'q, voy. Naqadar zo'r. Ta'rifga so'z yo'q. O'zbek xalqining asosiy bir anaqasi qahramoniga aylanib bo'lgan inson o'zbek tilini mana shu o'zbek xalqi o'zbek tilini kirib kelishiga sababchi bo'lgan inson. Yozuvchi, buyuk mutafakkir, davlat arbobi. Buyuk mutafakkir, yozuvchi, o'zbek tili arbobi. Endi poet, o'zbekchasiga endi nima, shoir. Alisher Navoiy, G'azal mulkining sultoni. Alisher Navoiy, buyuk mutafakkir, davlat ishlarida vazir bo'lib ishlagan. Juda ham katta hissalar qo'shgan o'zini mablag'idan qabr qancha madrasa masjidlar uchun mablag'lar ajratgan ekan. Alisher Navoiy kim? Shoh va shoir. Xo'sh. Olma terishi bilasanmi? Alisher Navoiyni taniysizmi? Na, taniyman. Kim bo'lgan? Poet. Поет как узбекский шоер, да. Адабиат, одамы болган, да? Чирген курт еген олмадан бир қоп беріп оринглар. Оп болады, боят. Оп болады, хочу. Алишер Навоий қачон ва қайерда туғилган? 1941 жил, 900 Афғонистонда, Хиротда туғилган. Хирот шаҳрида туғилган. 1941 yil 9-fevralda Hirotda tug'ilgan. 1941 yil Hirotda. Bizda 41-yil 9-fevral. Qayerda? Qayerdaligi esimda yo'q. Hozir. 9-fevralda emasmi-da? 9-emasmi-da? Juda ham to'g'ri. 9-fevralda 1941 yilda tavallud topganlar. Yodam beradi. Alisher Navoiy 9-fevral 1941 yil 1941 yili 9-fevralda tug'ilgan. Navoiyda. Navoiy viloyatidami? Xorazm shahrida dunyoga keldim. Qachon? 1501 yil. 1501 yildami? Vajohati bir ko'rib qanday ulug' zot bilan uchrashib qoldi deb o'ylayotgan bo'lsalaring kerak. 1441 yil Turkistonda. 1441 yil 9-fevralda qayerda? Bilmayman. 1441 yil Hirotda, Afg'onistonga qarashli Hirot shahrida yoki 9-fevralda. 1441 yil Xorazmda tavallud topgan. Так, Alisher Navoiy, так, hozir savol. Navoiyda. 1400-yildami? Beshta do'stimni qamrab oladi. Ular qamsa do'stim beshta edi. Ular qaysilari? Sanab yurolmayman hozir. Uchta dostonni qamrab oladi ichiga. Xayrat Ulabror, Farhod va Shirin, Layl va Majnun, Sabay Sayyor, Said Iskandar. Juda ham to'g'ri. Beshta dostonni ichiga oladi. Sanab yur. Yo, bilmayman. Ketma-ketligini. Bilganlaringizni. Farhod va Shirin, Layl va Majnun, Said Iskandar. Yana qaysi bor? Ikkitasi bitta.
Sabbay Sayyor. Sabbay Sayyor bilan. Sabbay Sayyor ham tap oldi. Sadi Iskandar bilan. Hayratulloh. Hayratulloh. Hayratul Abror, Sabbay Sayyor, Farhod Ashirin. Farhod Ashirin, Layli va Majnun, Sabbay Sayyor, Sad Iskandari. Hayratul Abror, Sabbay Sayyor, Ken Layli va Majnun, Sad Iskandari. Farhod Ashirin, Sad Iskandari. Uni bilmayman. Salomat bo'ling, domlayi. Bilmadim. Hamsa 5 ta dostoningiz ichib oladi. O'sha dostonlardan birontasini yoki bo'lmasa barchasini aytib bera olasizmi? Yo'q. Esimda yo'q. 7 ta. 5 ta savol. 5 ta dostoningiz ichib oladi. Ular qaysilar? Birontasini bilasizmi? Hayrat ul Avror. Birinchisi, ikkinchisi. Qolganlarni yodimdan chiqdi. Hamsa bu Alisher Navoiyning 5 ta dostonini ichiga oladi. 12 yil davomida yozgan. Nomlari esimdan chiqib turibdi. Esda yo'q. Hammasini nomlari. Sabbay Sayyor, Sad Iskandari. Keyin yana 3-tasi nomi esimda chiqyapti. 5 ta dostonini ichiga olgan. Hayrat Labrordan boshlanadi. Davom ettiring. Hayrat Labror. Keyingisi Farhod va Shirin, Layla va Majnun, Sabbay Sayyor va Sad Iskandari. Tartib bilan bilmayman. Farhod va Shirin, Layla va Majnun. Man yo'q. Tartib bilan bilmayman. Yaxshi kishilarni hayratlanishi deb tarjima qilinadi. Yana qaysi? O'qigan Hayrat Labror. Sad Iskandari. Sabbay Sayyor. Bo'ladi. Qaysi fakultetda o'qiysiz? Fizika. Sadi Sherozi. Yo'q, uzr. Hayratul Abror, Farhod va Shirin, Layla va Majnun, Sabbay Sayyor, Sad Iskandari. Layla va Majnun. Iskandar Zulqa Islomaliyev. Farhod va Shirin. Sad Iskandari. Yana Hayratul Abror. Shular. Damla, kallani ishlatish kerak. Sihayrul Mehri. Hayratul Abror. Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Tohir va Zuhro. Zuhro yana sana bilmadim. Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Hayratul Abror. Sadi Iskandari i Sabbay Sayyor. Farhod va Shirin. Sabbay Sayyor, Sabbay Iskandari. Keyin yana qo'ygan ismi. Yo'q, tikali bilardim o'zimni. Tak, eng mashhur asari hozir eslab oling. Eslab olish kerak. Kes tashlaysiz, bagi telefon qilishyapti. Alo! Qo'shimcha 3.62 ni bering. Bagi qilishyapti. Baraka top, menga o'tinaman. Anton Semyonovich Shpakni chaqirib bersangiz. Mahbubur klub. Eng birinchi shunaqa. Hayratul Abrormi? Hayratul Abror. Farhod va Shirin, Layli va Majnun. Bahrom haqida bor. Sabbay Sayyor, oxirida Sad Iskandari bor. Azgina yodimdan ko'tardi lekin bu yo'q. Yo, endi qiziqishim o'qiganman, yodimdan ko'tarilgan. Endi ancha bo'lib ketgan. Men haligi boshim gangib qoldi mana o'zi. Hayratul Abror. Kimdi? Layli va Majnun, Farhod va Shirin. Sadi Iskandari, Sabbay Sayyor. Не знаю. Yo. Можете другого задать вопрос. Так, азгина эслатып оринг. Ану бору хозир. Биттаси бору дейу. Гапиринг! Нима қилай, ит бўлиб қурайми?
O'tgan niyatidan olaymi? Gapiring, xuraymi, xuraymi? O'zlari Xirotda tug'ilganlar. Qachonlardir Samarqandga kelib tahsil olganlar, albatta. Nima o'rin Naxirga o'tish uchun Amudaryoni kechib o'tish kerak Afg'onistondan. Amudaryodan endi kechib o'tgan o'tmaganligini bilmayman, lekin Amudaryo bilan Afg'onistonda ajratib turadi bizani. To'g'rimi? Demak, ular Samarqandda bo'lganlarmi, Alisher Navoiy? Uni bilmadim. Samarqandda yo'q. Taxmin qilaman. Javobim davo qilmayman, yo'q. Chunki yo'q, unisin bilmayman. Yo'q, kecha o'tgan. O'qigin. Xo'pmi? Odam bo'lasan. Amudaryo daryosidanmi? Menimcha yo'q. Geografiyani yaxshi bilmasa ekanman, agar Xirot bilan Samarqandni o'rtasidan Amudaryo o'tadimi, yo'qmi? Agar o'tsa, unda ham bilmadim. Karvon suvdan o'tgan bo'lishi mumkinmi? Amudaryodan bu yoqqa o'tganmi? Bilmadim. Alisher Navoiy Samarqand shahrida bo'lganmi? Samarqand shahridanmi? Endi albatta Bobur bilan yozib turgan, lekin biror marta bo'lmaganligini ta'kidlab o'tadi. Alisher Navoiy Amudaryodan kechib o'tgan, chunki Samarqandga kelgan-ku ta'lim olish uchun. Chakkimasan yigitcha. Yo'q, u haqida ma'lumot bilmayman. Alisher Navoiy Amudaryodan kechib o'tganmi? Yo'q. Kechib o'tmaganmi? Yo'q. Alisher Navoiy Samarqandda bo'lganmi, Samarqand shahrida? Bilmadim, lekin sal. Ha? Bo'lgan. Amudaryoni Alisher Navoiy Jaloliddin menga berdi, kechib o'tgan. Xirot endi Afg'onistonga joylashgan, albatta o'tgan bo'lishi mumkin. Lekin chunki nega bilmadim endi negaligini. Alisher Navoiy Samarqand shahrida bo'lgan. Samarqand shahrida bo'lgan, lekin ustozi ham samarqandlik bo'lgan asli. Demak, o'shanda Amudaryodan kechib o'tdi. Yo'q, kechib o'tmagan. Samarqandga qanaqa aloqasi? O'tgan to'g'ri. O'tgan. O'qigin. Xo'pmi? Odam bo'lasan. Mana meni aytdi dersan. Yo'q, bilmayman uni. Samarqandda shunday bo'lganmi? Yo'q. Yo'q. Qani yaptirdin kechib o'tadi, to'g'ri malikmas, ana emas-ku. Sarkazda emas-ku, alpomish emas-ku. Chirigan qurt yegan olmadan bir qop berib yuboringlar. Xo'p bo'ladi, bo'ladi. Xo'p bo'ladi, hoji. Yo'q, mancha. Alisher Navoiy Samarqand shahrida bo'lganmi? Bo'lgan. Haqiqatan tush o'ng emas, ammo o'ng ko'rgan tush bo'lishi mumkin. Tush aslo o'ng bo'lmas, o'ng tush bo'lmas. Tush bilan o'ng bilan tush hammasi bir bo'lib, tush ham o'ng emas, tush bilan bir, bari bir go'r. Ana. Yo'q. Bilmadim, sinalik. Mashinoy Samarqandda bo'lgan. Bo'lgan. Amudaryodan. Tang. Niyat. A, yo'q. Amudaryodan kechib o'tgan. Samarqandda tahsil olish uchun borganlar, hozir ustozlarining ismlari esimdan chiqdi. Samarqandda tahsil olganlar, tahsil uchun. Chakkimasan yigitcha. Yo'q. Alisher Samarqandda bo'lganmi? Albatta. Amudaryodan o'tgan. Mancha yo'q, bilmadim uni. Alisher Navoiy Samarqandda bo'lganmi? Samarqandda bo'lgan deb o'yladim. Bo'lgan bo'lsa kerak. Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishimiz va o'tmishingizga nazar soling. O'zbekiston tarix telekanalini ko'rishda davom eting, zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.